Rossiyada yaqinda o'tkazilgan so'rov natijalariga ko'ra, bugun odamlarning Putindan so'ramoqchi bo'lgan asosiy savoli urush qachon tugaydi degan savol. Bugun jurnalistlar va Rossiya jamoatchiligi bilan muloqoti payti Rossiya prezidenti Putindan Ukraina urushi qachon tugashi haqida so'rashdi. Putin Ukrainadagi urush Rossiya o'zining maqsadiga erishganida tugaydi deb javob berdi. Ситуация сейчас, какова динамика, цели и задачи операции, они те же, что и поначалу или уже нет? И, конечно, самое главное, когда будет мир? Ну, мир будет тогда, когда мы достигнем своих целей, о которых вы сказали. Теперь Тинчлик biz o'z maqsadlarimizga erishganda bo'ladi. Maqsadlarimiz o'zgargani yo'q. Biz Ukrainani denatsifikatsiya qilish haqida gapirgandik. Uni demilitarizatsiyalash, uning neytral maqomi haqida gapirgandik. Ukraina demilitarizatsiya bo'yicha kelishuvga ko'nmayapti. Xohlashmaydimi? Biz unda boshqa harbiy choralarni ko'rishimizga to'g'ri keladi. Ko'p yillardan buyon har yili 2 marta savol-javob tashkil qiladigan prezident Putin uchun ushbu muloqot Ukraina urushini boshlagan 2022-yil fevralidan buyon birinchi savol-javob bo'ldi. Tahlilchilarga ko'ra, Ukrainaga g'arb yordami susaygandek ko'rinayotgani prezident Putinga ishonch bergan. 5 marta Rossiya prezidentligiga nomzodini ilgari surishga qaror qilgan Putin savol-javob tashkillashtirdi. Muloqot boshidagi ilk savol Putinning keyingi prezidentligi maqsadlari haqida bo'ldi. На прошлой неделе, Владимир Владимирович, вы объявили о своём решении баллотироваться на должность президента. В этой связи вопрос: какие задачи внутри страны и за рубежом для вас главные? Я говорил об этом уже много раз, но не грех и повториться. Для такой страны, как Россия, существование... Rossiyadagi mamlakatning suverenitetsiz mavjud bo'lishi imkonsiz, shunchaki yo'q bo'lib ketadi. Hech bo'lmaganda hozirgi yoki minglab yillar bo'lib kelgan ko'rinishida. Shuning uchun eng muhimi suverenitetni mustahkamlash, lekin bu ma'nosi keng tushuncha. Buning ichiga mudofaa, xavfsizlikni ta'minlash kiradi. Buning ichiga ijtimoiy suverenitet, fuqarolarning huquq va erkinliklarini shubhasiz ta'minlash kiradi. Butun mamlakat yaxshi tushunadiki, Rossiya bularsiz mavjud bo'la olmaydi. Здесь находящаяся, да и вся страна прекрасно понимает, что без этого существовать Россия не сможет. Prezident Putin: dunyoda antisemitizm kuchayishi sababi adolatsizlikda. Falastin muammosining adolatli hal etilmaganida deb aytdi. G'azo bo'lgasidagi vaziyat haqida birinchi bo'lib Rossiya prezidentidan turkiyalik jurnalist so'radi. Men G'azodagi vaziyatni tiklashda Turkiya prezidenti Erdo'g'onning ahamiyatli yetakchilik rolini urg'ulashni istardim. U ushbu fojiaga e'tibor qaratayotgan va ahvol yaxshi tomonga o'zgarishi uchun uzoq muddatli tinchlik sharoiti yuzaga kelishi uchun hamma ishni qilayotgan xalqaro hamjamiyatning shubhasiz yetakchisidir. U bu yo'nalishda juda faol va Xudo unga salomatlik bersin. Chunki ro'y berayotgan hodisalar falokatdir. Потому что то, что происходит, это, конечно, катастрофа.